Dushmanlarni ham yuragi mana shunaqa sakrab ketib qoladi, agarda sizlar aka-ukalar bilan birgalikda mana shunaqa Maybachlarda sakratib yursanglar. Bugungi обзор imizda абсолютно yangi bir xil ikkita Maybach sakraydigan. Bitta ko'rib chiqamiz. Endi bu sakratadigan funksiya faqat sakratishga emas, полный boshqa подвеска bo'ldi, hurmatli obunachilarimiz. Aynan shu подвеска sizlarga yumshoqlikni beradi. Bizada bu yerda lagan diskalarda turibdi va mana shu Maybachlarda, faqatgina Maybachlarda eng qulay порог turadi mana shu. Range Rover, Range Rover hech qaysinisida bunchalik qulay подножка si bo'lmaydi. Наворот ini aytadigan bo'lsak, уже Maybach nom bilan ma'lum. Уже мануфактура отделка, first class, холодильник, качество отделки, алькантара потолок, massaj passaj hamma narsa bor bu mashinada. Ma'lumot uchun aloqaga chiqinglar. Rahmat.